Oh, mana do'stimiz ishni yakunlayaptilar. Xudo xohlasa, bilan звезда bo'lib ketsiz, a do'st. Katta katta akalar, katta bolalar sizni keyin tortib ketaversa, shu Chodakka ketadimi, boshqaga boradimi, a? Ya зелень ichida ekan. O, ichida o'tib berasan. Молодцы. Mana. Oh, hidingdan. Hidingdan. Qo'shimchasiga suv puv kerakmi bunga? Yo'q. Hammani qurib ketmasin. Bunga bir dona Aha. Qalampir, a? qalampir. Gazakka. Buni retseptini aytasizmi? Yo'q, buni retsept aytilmaydi. O'zingiz bilan yuradi, a? A, joningiz sog' bo'lsin. Endi soatga qarab tur. Xo'p bo'ladi mana. Soatimiz Qani bismillahirrohmanirrohim. Молодцы. Bo'ladi. Qanchada pishadi? 40 minutda xudo xohlasa. Gap yo'q. Ovqat tayyor bo'ladi. Buni retseptini aytmasak, mabodo qiladigan odamlar bo'lsa nima bo'ladi keyin buni? Sakasda. Sakaz? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Sizni olib ketishadilar. Ha. Murojaat uchun telefonlarimiz 304 29 21. Ha. Bu nima deb bunaqa qilishlari mumkin misol? To'g'ri aka. To'g'ri aka. Aha. Bo'ldi. Deporasiya olmasangiz.